rahbarlar tarafidan xodimlarning xo'rlanishi, hokimlar tomonidan aholining kaltaklanishi yoki so'kilishi, yoxud kuch tizimlari qo'lida ayollarning tahqirlanishi. Islom Karimov davrida bu muammolarni mahalliy matbuot yoza olmas edi. Bugun ushbu hodisalar ijtimoiy tarmoqlarda ko'tarilmoqda, muhokama qilinmoqda. Haqiqatan Shavkat Mirziyoyev qudratga kelishi bilan blogerlar yozadigan mavzular ham ko'paydi. Karimov davrida blogerlar asosan maishiy, kichik bir mavzularni ko'tarib chiqishardi, lekin katta bir siyosiy masalalarni ko'tarib chiqishdan biroz qiyin masala bo'lardi, lekin oxirgi 2 yilda hattoki siyosiy masalalar ham ko'tarildi, iqtisodiy masalalar ko'tarildi. Blogerlar kerak bo'lsa vazirlarni, prezident davlat maslahatchilarini tanqid qilishgacha borishdi va mana shu tanqidlar jarayonida hukumatni hattoki o'sha vazirlarga, o'sha maslahatchilarga bosimi kuzatildi. Ammo prezident Mirziyoyev davrida ham hali to'liq erkinlikka erishilmagan ko'rinadi. Xususan, yangi maktab formasi qabul qilinganda islomiy hijobga ruxsat berilishi ko'p bahslarga sabab bo'ldi. Aynan rumol haqida yozgan blogerlar bir necha kun qamoqqa tashlanishdi. Ushbu choralar esa natijasiz qolmadi. Endi balki hozir xulosa chiqarishga hali ertadir, lekin o'sha ijtimoiy tarmoqda va o'zbek blogingida turg'unlik jarayoni hozir kechyapti. Ya'ni balki blogerlar o'sha erkin so'z aytishdan biroz cho'chib qolishdimi yoki oldingidek to'lqinli, oldingidek bir bo'ronli materiallar hozir juda kam kuzatilyapti. Ya'ni o'sha eski mavzular atrofida aylanib boryapti, ya'ni bloging. Ayrimlarga ko'ra, marhum Karimov davrida bloger yoki jurnalistlar shu kabi fikrlar bilan chiqishsa, albatta uzoq yillik qamoqlarga tashlanardilar. Bu gaplar asossiz emas. Lekin O'zbekiston hozir jamiyatni isloh qilish va dunyoga ochilish yo'lidan borayotganini aytadi. Shunday holatda blogerlarga cheklovlar qo'yilishi, ularni qamash va yoki qo'rqitish prezident Mirziyoyevning rejalariga ham, aytilayotgan islohotlarga ham, hamda mavjud qonunlarga ham zid tushadi.